Darsni boshlashdan avval har bir o'tgan mavzuni takrorlab, olingan bilimlarni mustahkamlab borishni maslahat bermoqchiman. Zero, nazariy bilimlaringiz har qanday amaliy ishingiz sifatining garovidir. Video darsimiz davom etadi va bugun sanoatning turli bo'g'imlarida muvaffaqiyatga erishgan kompaniyalar bilan tanishib chiqamiz. Dars davomida eng katta bepul musiqa do'konlari va pulli musiqa xizmatlari, onlayn video kontentlar, ish bilan ta'minlash saytlari, sayohat va kundalik hayot uchun do'konlar, onlayn to'lov va bank xizmatlariga alohida misollar ko'rib chiqamiz. Pandemiya davri barcha onlayn platformalar uchun muvaffaqiyat sababchisiga aylandi. Ayniqsa to'lov xizmatlari, onlayn kino va video kontentlar katta daromadga ega bo'ldi va e'tibor qozondi. Eng katta bepul musiqa do'konlari va pulli obunali musiqa xizmatlari. Onlayn musiqa tarqatish, ya'ni musiqiy distributor do'konlardan foydalanish qo'shiqchilar uchun o'z musiqasini yuklash va uni butun dunyo bo'ylab yirik platformalarga yetkazishda muhim rol o'ynaydi. Ulardan biri Amazon Music, Amazon tomonidan boshqariladigan musiqiy platforma va onlayn musiqa do'konidir. Unda pulli va tekin xizmatlar mavjud bo'lib, reklama yo'q. Hozirgi kunda uning katalogi 29.1 million qo'shiqdan iborat. 50ga yaqin davlatda mavjud va 55 million obunachiga ega. Apple's iTunes Apple tomonidan ishlab chiqilgan tekin media ilova, media kutubxona, internet radio, mobil qurilmalarni boshqarish yordamchi dasturi va iTunes Store uchun mijoz ilovasidir. 2001-yil 9-yanvarda birinchi versiya ishga tushgan. 2020-yil ma'lumotlariga ko'ra 575 million foydalanuvchi, yillik daromad manbai 6.9 milliard. Yandex Music Yandex tomonidan 2010-yil 22-sentyabrda taqdim etilgan imkoniyati foydalanuvchilar so'rov bo'yicha o'z qurilmalariga translyatsiya qilish uchun musiqiy kompozitsiyalar, albomlar, musiqiy treklar to'plamlarini tanlaydilar. 12 davlatda ishlaydi, hatto O'zbekistonda ham. Hozirda sof qiymati 29.43 milliard. Spotify, Google Play, Pandora, Internet Radio va Rhapsody kabi musiqiy platformalar ham katta mashhurlikka erishgan. Ularning farqi obuna va pullik xizmatlardan tashkil topgan ilovalarning xilma-xilligidadir. Online video kontentlar Netflix 1997-yil Amerikaning Kaliforniya shtatida Reed Hastings va Mark Randolphlar tomonidan tashkil etilgan pullik televideniyaning yuqori darajadagi media xizmat va original dasturlar kompaniyasidir. U obuna asosida film va teleseriallar kutubxonasidan videolarni taqdim qiladi. Ularning 40% Netflixda ishlab chiqarilgan original dasturlardir. Netflix hozirda Xitoy, Qrim, Shimoliy Koreya va Suriya kabi davlatlardagina mavjud emas. Bozor kapitallashuvi bo'yicha birinchi o'rinda turadi, qiymati 305 milliard dollar. ITV O'zbekistonda ishlab chiqarilgan raqamli televideniya bo'lib, yuqoridagi kabi onlayn media platformalarga misol bo'la oladi. Uning tarkibida 70dan ortiq kanallar, shu qadorda yuqori sifatdagi HD kanallar to'plami mavjud. Platformada o'tkazib yuborilgan serial, kino, futbol o'yinlari yoki boshqa dasturlarni ortga qaytarib ko'rish imkoniyati mavjud. Bir haftalik dasturlar to'plami saqlanadi. Arzon narx, bolalarni rivojlantiruvchi kontent va muslim bo'lim kabi afzalliklarni taqdim etadi. Shu jumladan YouTube, HBO va Hulu servislar ilovalarini ham misol qilish mumkin. Ish bilan ta'minlash saytlari Eng muvaffaqiyatli deb topilgan ish qidiruvchi saytlar reklama kategoriyasi sifatida tasniflangan. Masalan, LinkedIn Reid Hoffman tomonidan 2002-yil dekabr oyida tashkil etilgan biznes aloqalarini topish va o'rnatish uchun ijtimoiy tarmoq. LinkedIn 675 milliondan ortiq ro'yxatga o'tgan foydalanuvchiga ega. 200 ta mamlakatning 150 ta biznes sektorini ifodalaydi. Sayt dunyoning 24 ta tilida, jumladan ingliz, fransuz, rus, nemis, italyan, galland, daniya, arab, portugal, ispan, rumin va turk tillarida mavjud. 2016-yil iyun oyida sayt Microsoft tomonidan 26.2 milliard dollarga sotib olingan. O'zbekistonda ham talabalar va ish yurituvchi kompaniyalar tomonidan LinkedIn keng qo'llaniladi. Undagi post joylash, ish taklif qiluvchi kompaniyalarni va muvaffaqiyatli tadbirkorlarni kuzatib borish imkoniyatlari karyera qilish maqsadida bo'lganlarni qo'llab-quvvatlaydi. Career Builder 1995-yilda Robert Govern tomonidan NetStart kompaniyasi sifatida tashkil etilgan Apollo Global Management investitsiya kompaniyasiga tegishli. AQSh, Kanada, Yevropa va Osiyo davlatlarida ofislari joylashgan.
2008-yilda u Qo'shma Shtatlardagi onlayn ishga joylashtirish veb-saytlari orasida eng katta bozor ulushiga ega edi. Monster.com va Headhunter.uz saytlari ham bandlik bilan ta'minlashda yetakchi o'rinlarda bo'lib, rezyume to'ldirish kabi ishki funksiyalarga ham ega. Sayohat va kundalik hayot uchun do'konlar. Kiyim-kechak, maishiy mahsulotlar va sayohat inson hayotining ajralmas qismidir. Elektron tijorat globallashuvi natijasida har qanday tovar va xizmat onlayn bozorda mavjud va insonlar undan oqilona foydalanishmoqda. Ulardan biri bo'lgan IKEA 1943-yilda Shvetsiyada 17 yoshli Ingvar Kamprad tomonidan asos solingan onlayn bozor bo'lib, 2008-yildan beri dunyodagi eng yirik mebel sotuvchisi hisoblanadi. Shtab-kvartirasi Gollandiyada joylashgan. Yig'ishga tayyor mebel, oshxona anjomlari va uy aksessuarlari, shuningdek boshqa tovar va maishiy xizmatlarni loyihalashtiradi va sotadi. Maishiy texnika va mebellar uchun zamonaviy dizayn va ichki dizayn ishi ekologik jihatdan hushyorlik bilan amalga oshirilishi bilan tanilgan. Bundan tashqari firma xarajatlarni nazorat qilish, operatsion tafsilotlar va mahsulotning uzluksiz rivojlanishiga e'tibor berishi bilan mashhur va hozirgi kunda dunyoning 50 davlatida mavjud. Yana bir ayollar orasida mashhur bo'lgan nom Trendyol, Istanbul shahrida joylashgan eng katta turk elektron tijorat platformasi. Unga turkiyalik tadbirkor Demet Mutlu 2010-yilda asos solgan. Moda, elektronika, uy va mebel, ona bola va kosmetika kabi ko'plab bo'limlarda xaridorlarga yiliga 300 milliondan ortiq mahsulot yetkazib beradi. Ayollar uchun Trendyol Milla va erkaklar uchun Trendyol Men moda brendlariga egalik qiladi. Aynan Turkiyada ishlab chiqargan mahsulotlarni xorijdagi iste'molchilarga taqdim qiladi. Sayohatga bog'liq saytlarga kelsak, hammamizga ma'lum bo'lgan Expedia Group iste'molchi va kichik biznes sayohatlari uchun Amerika onlayn sayohat kompaniyasini aytish mumkin. 1996-yil oktyabr oyida Microsoftning bo'linmasi sifatida tashkil qilingan, 3-chi yildan so'ng ommaviy kompaniyaga aylangan. Kompaniyaning birinchi bosh direktori Rich Bartonning so'zlariga ko'ra, Expedia so'zi izlanish va tezlik, exploration va speed birikmasidan hosil bo'lgan. Bundan tashqari, Farfetch kiyim-kechak do'koni, sayohatga oid Skyscanner va Trivago kabi saytlar yuqori reytinglarni qo'lga kiritgan. Onlayn to'lov va bank xizmatlari. WePay Rich Abermen va Bill Clerico tomonidan 2008-yilda Massachusetts shtatining Boston shahrida asos solingan. Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan onlayn xizmat provayderi. U xususiy kompaniya sanalib, biznes platformalariga to'lov imkoniyatlarini taklif qiladi va mablag'larni qayta ishlashda xizmat haqqi olish orqali pul ishlaydi. WePay o'zining API-lari orqali platformalarga xavfsiz hamda moslashtirilgan to'lovlarni amalga oshirish imkonini beradi. Kompaniya mijozlarga ushbu to'lov shakllarini amalga oshirish imkonini berish uchun Apple Pay va Android Pay bilan ishlagan. Daromadi 74.2 million dollar. O'zbekiston bozorida ham mana shunday elektron to'lov tizimlari mavjud. Masalan, Apelsin, Capital Bank tomonidan tashkil etilgan universal elektron to'lov tizimi. Kartalar, onlayn omonatlar, konvertatsiya, xalqaro o'tkazmalar, shartnomalar bo'yicha to'lovlar o'tkazish, loyallik dasturi, cross-konvertatsiya, kredit nazorati, Visa, Humo virtual kartalari va boshqa ko'plab amallar uchun turli narxlardagi tariflarni taqdim etadi. O'zbekiston aholisi o'rtasida bundan tashqari PayMe, PayNet, Click va xalqaro miqyosda PayPal va UnionPay ilovalari ko'plab foydalanuvchilarga ega. Bugungi ma'lumotlar o'z yakuniga yetdi. Keyingi darsda yana ko'rishamiz.